Assalomu alaykum azizlar. Qo'limda Megafull 1000 mahsulotlari turibdi. Tajribaga ega bo'lgan BioTime kompaniyasi tomonidan taqdim etilgan. Bu mahsulot tarkibida ko'pgina sog'lig'imizga foydali vitaminlar mavjud. Hamyurtlarimizga, ayniqsa sportchilarga tavsiya qilgan bo'lardim. Sportchilarni iste'moli masalasida ikki narsa muhim turadi. Birinchisi halolligi, ikkinchisi foydaliligi. Jismoniy yuklamalarga moslashishni tezlashtiradi. Mushaklar, suyak to'qimalari va bo'g'imlarda moddalar almashinuvini yaxshilab, ularni mustahkamligini ta'minlaydi va tetiklashtiradi. Mamlakatimiz nomini sport maydonlarida dunyoga taratayotgan sportchilarimizga tavsiya qilib qolaman. Foydasini ko'rishadi va bizga rahmat deyishadi. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari, Chempionlar Ligasining haqiqiy muxlislari. Chempionlar Ligasi baribir boshqacha turnir. Garchi hamkasbim Qahramon Aslanov o'z Twitter akkauntida Chempionlar Ligasining play-off birinchi uchrashuvlarini eng zerikarli futbol o'yinlari deb ta'riflagan bo'lsa ham, bu birinchi kun uchun tushar. Seshanba oqshomida bo'lib o'tgan o'yinlar uchun. Lekin chorshanba uchun tushmadi. Chorshanba butunlay boshqacha o'yinlar bilan bizning e'tiborimizni o'ziga qaratdi. Demak, qolib ketgan mavzularni aytaman va Chempionlar Ligasiga o'taman. Video, oldingi video tayyorlaganimdan beri bo'lib o'tgan voqealar Arsenal jamoasi kuchli to'rtlikka kirayotgan jamoalardan biri. Kutilmaganda, shaxsan men uchun Crystal Palace'ga kutilmaganda yutqazib qo'ydi va bu yutqazig'i rasman Patrick Vieira'ning benefisiga aylandi. Patrick Vieira top klublarga qarshi zo'r o'yinlar ko'rsatish bilan birgalikda o'zining vakansiyasini Arsenal uchun taklif qilgandek bo'ldi. Chunki Patrick Vieira bizning o'tmishimiz futboli. U Arsenal jamoasining afsonasi. Arteta'ga qaraganda futbolchiligi afsonaviyroq kechgan. Eng zo'r paytlarda o'ynagan. Arteta esa jamoa pastga sho'ng'iyotgan paytiga to'g'ri kelgan faoliyat sifati bo'yicha ham, o'yinchilik e'tibori bilan ham Patrick Vieira yuqorida turadi. Va murabbiylik sohasida ham yomon natijalar qayd etmayapti. Crystal Palace garchi umuman biror bir joy uchun da'vo qilmayotgan ersada, chunki Premier Ligada qoladi, tushib ketmaydi va Yevrokuboklar yo'llanmasa qo'lga kirita olmaydi, kech qolgan. Lekin muxlislari uchun o'ynayapti. Balki Arsenal uchun o'ynayapti. Chempionlik intrigasiga aynan Crystal Palace sabab bo'ldi. Manchester City bilan qayd etgan 0-0 Liverpool bilan o'rtadagi farqni qisqartirib tashladi va 10 aprel kungi o'yinni finalga aylantirib yuboryapti. O'zi APLda 2 o'rin uchun kurash kechyapti. 3-ta. Birinchi o'rin uchun Liverpool hamda Manchester City, keyingisi 4-chi o'rin uchun, chunki Chelsea 3-chi o'rinni deyarli naqd qilib qo'ygan, garchi 1-0 hisobda yutqazayotgan bo'lsa ham va o'sha ligada qolish uchun 20, 19, 18-chi o'rinlarda ketayotgan jamoalardan Burnley mana bugun hozir mana bu videoni tayyorlashimdan sal avval Everton ustidan g'alaba qozondi. XG bo'yicha Evertonning imkoniyatlari yuqori bo'ldi va deyarli yetib oldi. Hozir Lampard shogirdlari biz Newcastle'ni tushib ketadi deb o'ylayotganimizda liga bilan xayrlashib qolishlari mumkin. Keyingi o'yinlari Evertonniki oson emas. Mana shu e'tibordan ham Angliya Premier Ligasida 3 o'rin uchun jiddiy kurash ketyapti. 6 o'rinlar uchun ham ketayotgandir kimlar uchun. Lekin bizning e'tiborimiz shu narsalarga qaratilgan va barchasida Crystal Palace ishtirok etyapti. Ayniqsa yuqorilarni hal qiluvchi nuqtada Patrick Vieira paydo bo'lyapti. Chempionlik intrigasiga sabab bo'ldi va Tottenham hamda Arsenal o'rtasidagi farqni qisqartirib tashladi. Kerak bo'lsa o'zlaring o'zaro bahsda kelishib olasanlar dedi. Qoldirilgan uchrashuvda Tottenham Arsenal bilan o'ynaydi. Arsenalning Chelsea bilan o'yini bor, Manchester United bilan o'yini bor. Mana shu 3 top jamoalarga qarshi o'tadigan o'yinlarda Mikel Arteta'ga sabr tilaymiz. Balkim yoniga yordamchi tariqasida Patrick Vieira'ni chaqirish kerakmi bilmadim. Xullas mana shunaqa uchrashuvlar Angliya Premier Ligasidagi vaziyatga ham oydinlik kiritib ketyapman. Chunki Chempionlar Ligasi ham Angliya chempionatiga oid jamoalar ishtirokida o'tyapti. Birinchi kun biz seshanba oqshomida Angliyaning g'olibligi uchun kurash olib borayotgan 2 jamoaning rostakamiga haligi ustunligi ostida uchrashuvlarni ko'rdik. Liverpool Benfica bilan bahs olib borar ekan qiziq bo'ldi. Ikki tomon ham bir-biriga jiddiy tayyorgarlik ko'rdi. Benfica Wolverhampton jamoasi
tahliliy bo'limiga murojaat bilan chiqqan. Nuqul mana shu Liverpool bilan zo'r o'yinlar o'tkazasizlar. Sababi nima? Tahliliy bir material tayyorlab beringlar degan ma'noda pulini ham o'tkazishgan va Wolves jamoasi yaxshi tahliliy materiallar yetkazgan. Ya'ni Liverpoolning nozik nuqtalarini Benfica'ga taqdim etgan. Liverpool esa Sporting maydonida tayyorgarlik ko'rgan. Va uchrashuvning dastlabki daqiqalarida o'sha tarkib e'lon qilinganda men asosiy tarkibda Jota'ni ko'rmadim. Masalan, portugaliyalik futbolchi Portugaliyada o'zini ko'rsatishi mumkin edi degan fikr, Henderson'ni ko'rmadim va oxirgi paytda zo'r o'yin ko'rsatgan Matip'ni ko'rmadim. Ularning o'rniga tushgan futbolchilar Konate yoki Keita hamda Luis Diaz uchrashuvning qahramonlariga aylanishdi. Ya'ni Wolves jamoasi tomonidan taqdim etilgan materiallarda aynan mana shu futbolchilar ko'proq tahlil qilingan. Matipning kirib borishi, Hendersonning markazi va tabiiyki Jota'ning 178 santimetrga ega bo'lgan bo'yi bilan nuqtani topishi. Shular haqida bo'lgan ersa ajab emas. Bor material. Lekin bular yo'q edi. Va klub shaxmatchi yurish qildi. Ya'ni sen 3 yurishdan oldin bilsang, men 4 yurishdan oldin bilaman degandek qildi. Va aynan mana shu futbolchilari hal qilib tashladi. Konate xato qildi, to'g'ri golda, lekin o'zi ham gol urdi. Bu bir va markazda Keita uyaltirib qo'ymadi. Eng yaxshi o'yinlardan birini ko'rsatdi va Luis Diaz. Luis Diazning boshqa tomoni ham bor edi. U Porto vakili hisoblanadi, bilasiz, kolumbiyalik va Benfica bilan kechgan uchrashuvlarda hech qachon yutqazmagan ekan. Sporting vakili o'laroq yutqazmagan ekan. Mana shu tomonni o'ylagan. Klubga tahliliy bo'limning ham keragi bo'lmagan. O'zi hal qilib tashladi. 3-1 hisobidagi g'alaba, juda ko'p vaziyatlar, Muhammad Salah hali o'sha jahon chempionati play-offidan chiqib keta olmagan qulay imkoniyatni boy bergani hisobga oladigan bo'lsak, qolgan daqiqalar endi Liverpoolning yaqqol ustunligi. Benfica ham ochilib-sochilib o'ynadi. Markaziy uchrashuv albatta Manchester City hamda Atletico Madrid jamoalari o'rtasidagi uchrashuv sifatida qaralgan edi, chunki murabbiylar katta edi. Haddan tashqari Pep Guardiola hamda Simeone o'rtasidagi jang va uslublar jangi, muz va olov o'rtasidagi jang. Qaysi biri olov muzni eritadimi yoki muz o'zining sovuqligi bilan haligi olovni o'chirib qo'yadimi degan uchrashuv edi. Shuning uchun buning soyasida qolib ketdi-yu, lekin Liverpool jamoasi ishtirokidagi uchrashuv ancha yorqin bo'ldi. Yorqinlik e'tibori bilan odamni o'ziga qaratdi. O'zim ham keyin ko'rib oldim. Uchrashuvni to'g'ridan-to'g'ri Etihaddagi uchrashuvni kuzatdim. Endi qiziq tomoni Liverpool jamoasi uchun nafaqat Benfica'ga tushganligi foydali bo'ldi. Baribir 8 ta jamoa ichidagi eng zaif va himoyaviy ham o'ynaganda u qadar bir yopilib olmaydigan jamoa Benfica, kuchsizrog'ida endi. Va bo'lib ham bilmadim endi. Unga keyinroq to'xtalib o'tamiz. Yarim finaldagi raqibi ham yengil bo'lib qolishi mumkin. Ungacha Etihaddagi uchrashuvni ozgina tahlil qilaylik. Etihadda Manchester City o'zining jangovar tarkibi bilan tushdi. Baribir bilgan Pep Guardiola, Simeone faoliyatidagi asosiy orttirgan tajribasiga suyanishini. Chunki biz futbol studiyasida ham aytib o'tdik. Atletico Madrid oxirgi payt hujumkor futbol ko'rsatyapti, pressing qilyapti, dastlabki daqiqalarda gol uryapti, tarkibida Felix bor, Griezmann ochilib ketishi mumkin. Mana shu tomonlari bor deb turib, jamoa haqida baribir iliq fikrlar bildirgan edik. Lekin Guardiola bilgan. Guardiola baribir Simeone butun e'tiborni himoyaga qaratishini bilgan. Bilganidan da yuqori himoyalanib yubordi. 5-5-0 sxemasini ko'rmagandim dedi. O'yindan so'ng uchrashuv bosh qahramoni Kevin De Bruyne garchi gol urgan bo'lsa ham 70-chi daqiqagacha cho'zilgan holatni kuzatadigan bo'lsak, xuddi o'tgan yillardagi Liverpool bilan uchrashuv takrorlanayotgandek tuyuldi. Liverpool ham juda qiynagan edi himoyada, bironta aniq zarba berdirmagan. Hamma joy yopilgandi endi. O'zi Guardiola baribir qanotlarga Mahrez hamda Sterlingni qo'yib, ularning individual mahoratlariga tayandi. Chunki Atletico agar rasman himoyalanadigan bo'lsa, biz bilamizki, Ispaniya chempionatida faqat Real yutgan o'yinlarda Cristiano Ronaldo ikkinchi qavatda haddan tashqari zo'r o'ynagan.
bunu tan olishgan. Bunga qarshi Atletico yillar davomida ko'p narsa taklif qila olmagan va Leo Messi bo'lgan Barselona o'yinida ya ba'zi o'yinlarda hatto Atletico zo'rroq o'ynaganda ham Messining individual mahorati evaziga bitta ikkita futbolchini aldashini hisobiga o'sha himoyalanish tizimi buzilib ketgan. Faqatgina mana shunaqa individual mahorat egalarigina bu Atletico'ni dog'da qoldirishlari mumkin edi. Shuning uchun Sterling hamda Mahrez qanotlarda tushdi. Lekin Atletico shunaqa himoyalandiki Sterling geçe bazı holatlarda top yetib ham bormadi. Mahrezga ku yetib bordi. Mahrez esa juda primitiv futbol ko'rsatadi bilasiz. Uning texnikasi bor, boshqa bor. Buni o'qib olaverishdi, o'qib olaverishdi, o'qib olaverishdi. Va aynan mana shu muhim daqiqalarda gol bo'lishdan sal avval o'zgarishlarni kuzatdik. O'zgarishlarda hatto hujum chizig'ida o'ynaydigan rost mana hujumkor futbolni yaxshi ko'radigan Griezmann hamda Felixlar ham 5.5 yarım himoyachi ampluasida oynadı. Yani ular ham himoyada uyalmasdan oynashdi. Misol Villarreal yoki kim Benfica jamoalari ham raqiblariga qarshi himoyaviy o'yin ko'rsatishdi. Ammo baribir ham 5.5 himoyachiga 5.5 yarım himoyachi qo'shilib olmaganda kimdir sal oldinroqda turadi. Emerson misol uchun Benfica'da chiqib ketish uchun boshqada. Lekin Atletico butunlay hali Rusça aytganda suxoy quruq himoyaga yotib oldi. Yaxshigina jazolab ham qo'yishi mumkin edi. Ya'ni buni antifutbol ham deyiladi, to'g'ri, biz baribir hujumkor futbolni yaxshi ko'rganligimiz uchun shu terminni ishlatamiz u, lekin men Manchester City'ni bilaman-ku, endi Manchester City'ni sharhlaymiz, boshqa qilamiz. Topni bir-biriga uzatishi, hujumlarni turli yo'llardan qidirishi, boshqasi bor. Va Angliya Premier Ligasi juda ko'p jamoa unga qarshi himoyaviy o'ynaydi, lekin bu qadar himoyaviy o'ynaydigan jamoa Angliyada ham yo'q-da, Burnley ham buni o'ynay olmaydi, chunki o'ynay olmaydi. O'ynash qiyin. Bunaqa toza himoyalanish va sinxron qaytaraverish, bitta ishni qaytaraverish hech kimning qo'lidan kelmaydi dunyoda, faqatgina Atletico'ning qo'lidan keladi. Italiya futbolini, mana italyan libosida man, eski Italiya futbolini ko'p gapiramiz, maqtaymiz u. Shuni yosh avlod uncha tushuna olmaydi-da, himoyaviy futbolni maqtashadi. Chiqib ber. Mana hozirgi Italiya terma jamoasi, hozirgi Italiya klublari Italiya o'sha rostmana eski Italiyaning qadriyatlari asosidagi jamoalar emas. O'sha Italiya terma jamoasini ko'rmoqchi bo'lgan muxlislar Atletico'ga qarasa, mana shu Atletico 90 daqiqa davomida ertalabgacha bemalol xavfli vaziyatlarni bartaraf etaveradigan darajada sinxron ishlayveradi. Haddan tashqari men Atletico'ga mahliyo bo'lib o'tiraverdim. Odam ham shunaqa toza himoyalanaveradi ma deb. Esimda Italiya 2006-yili finalda Fransiya terma jamoasi bilan kechgan uchrashuvda himoyada juda toza o'ynagan va o'shanda o'tkin aytgan edi. Ko'p aytaman bu gapni. Himoyada ham shunaqa go'zal o'ynash mumkinmi deganda, ya'ni himoya go'zal bo'lmaydi-ku. Himoyaviy futbol go'zal bo'lmaydi, Atletico'da go'zal shu. Agar bir antifutbol demasak yoki hujumkor futbolni bir chetga surib tursak-da, mana shunaqa sinxron o'ynayverish va ba'zi vaziyatlarda juda toza chiqib ketish Atletico'da hujumkorlik ham borligini ko'rsatadi. Ofsayd bo'lib qoldi, aslida shu chiqib ketganligi evaziga Atletico agar 70-chi daqiqada gol bo'lib qolmasa, jazolar oxiriga borib o'sha Liverpool bilan o'yinini takrorlab berardi. Ammo bu yerda futbol yutdi baribir. Hali javob uchrashuvini bilmaymiz, lekin qaysi ma'noda aytayapmanki, De Paul tushdi, o'zi 3-ta futbolchini almashtirdi, Simeone va tushgan futbolchilar yanada avtobusni rivojlantirishdi. Hali avtobusni balonlari yangilandi. Yanada bir qalinroq balonlar qo'yildi, bemalol qorli joyda ham sirpanib ketmasligini ta'minlaydigan ballonlar qo'yildi. Tushgan futbolchilarni bilasiz. Ya'ni baribir ozgina hujumga moyilroq futbolchilar ham olib tashlandi-da. Natijada biz bu yog'iga yanada himoyalanadigan Atletico'ni ko'rishga tayyorladi Simeone. Oxirida qarshi hujumdan foydalanaman degandek. Pep Guardiola ham o'zining qaroridan qaytmadi, ya'ni prinsipidan qaytmadi. U ham maydonga yanada himoyani buzish mumkin bo'lgan hali individual mahorat egalarini tushirdi. Ya'ni Foden hamda Grealish. Grealish tusha solib Atletico futbolchilarining asabiga tegishni boshladi. Mana shu juda muhim nuqta edi. Chunki Atletico futbolchilarini ba'zilari sariq o'tirib bo'lgan edi va asabiylashib ketadi, urushib ketadi. Buni biladi.
Mana shuna qilib turib izdan chiqarmasa bu tartibli himoyani buzib bo'lmasdi. Va Foden o'sha yangi kuch olarak tushdi. Tushgandan keyin o'zi 3 kungacha Sterlingni markazga tushirib sal boshqacharoq ham yurishlar qilgan edi Guardiola. Birdan qanotga boshqa futbolchini tashladi. Keyin Foden tushgandan so'ng baribir o'sha hududni topa oldi. Ya'ni 70 daqiqa davomida deylik, 65 daqiqa davomida o'yinni kuzatib o'tirgan Foden va o'yinni kuzatish asnosida o'zi futbolchi olarak ham Atletico'ning qaysi chizig'idan o'tish mumkinligini sal bo'lsa ham anglagan yoki unga yordamchi murabbiylar tushuntirishgan. Bekor o'tirmagan Foden. Va Foden tushgandan so'ng o'ziga 4 ta futbolchini chaqirib turib uchrashuvdagi yagona, masalan, Atletico xato qilishi mumkin bo'lgan nuqtani topa oldi. Kevin De Bruyne'ni birga bir chiqarib yubordi. U yerda aslida Kevin De Bruyne birga bir chiqadigan vaziyat ham emasdi. U yerda belgiyalik futbolchining ham korpus bilan super o'yin ko'rsatgani, ya'ni qanday o'ynashni biladi va oxirida nozik qilib turib to'pni darvozaga yo'llash. Mana shu kichkina soniya birgina xatoni ushlay oldi Pep Guardiola. Foden bilan ushladi. Chap tomonda sekinasida raqib jamoa futbolchilarining asabiga o'ynayotgan Grilish bilan ishladi bari. 1-0 jamoaga keyingi o'yinda katta imkoniyat beradi chunki Atletico Madrid Vanda Metropolitanoda butunlay boshqacha futbol ko'rsatishga to'g'ri keladi. Agarda shu 1-0 bo'lmaganda, ishoning azizlar, Atletico 82-83 daqiqadan keyin butunlay boshqa fazaga o'tardi. Butun o'yin davomida hujum qillaverib, bir xil rejimga tushib qolgan Manchester City'ni bitta qarshi hujum bilan jazolash mumkin edi. Tushunmay qoladi, odam bitta ishni qilaversa, bular himoyalanaveradi deb o'ylaysiz-da, oxiri birdaniga hujumkorlikka berilib ketgan paytda, o'sha topshiriq knopka bosilgan paytda Atletico butunlay boshqacha o'yin ko'rsata oladi. Biz buni ko'p ko'rganmiz va shunga qurilgan Simeone'ning o'yin uslubi. Lekin o'shangacha qoldirmadi. Birinchi gol aynan City tomonidan kiritildi va bu yog'iga endi Manchester City raqibga ba'zi vaziyatlarda to'p ham berdi, himoyalandi va o'sha golgacha ham deyarli vaziyat bermagani Manchester City himoyani ko'proq o'ylaganini ko'rsatadi. Garchi hujumkor futbol ko'rsatgan bo'lsa ham himoyani ham esdan chiqarmadi. Telbalarcha oldinga chiqib ketmadi himoyachilar. Akeni nima uchun chap qanotga qo'ydi? U o'sha bosh bilan yaxshi o'ynaydigan Vrsalkoni to'sish uchun. Vrsalko boshda istalgan futbolchi bilan kurashda to'pni olishi mumkin. Zinchenko bo'lganda Zinchenko berilib ketishi mumkin. Umuman Guardiola bu uchrashuvda futbolchilarni tanlovida ham xatoga yo'l qo'ymadi. Atletico esa borini ko'rsatdi va o'yindan keyin ikki tomonning intervyusi menga juda ham yoqdi. Guardiola nima dedi? 100 yilda ham, keyingi asrda ham umuman kelajakda ham 5-5-0 sxemasini buzish juda ham qiyin dedi. De Bruyne'nin intervyusini boya aytib o'tdim. Va Simeone ham tan oldi, Manchester City dunyoning eng yaxshi jamoalaridan biri, eng yaxshi jamoasi ham bo'lsa kerak dedi. Ularga qarshi bunaqa futbol o'ynash uyatmasligini tan oldi. Endi uyatmas Simeone uchun uyat emas. Lekin men Atletico Madrid muxlislarini malomat qiladiganlarni tushunmayman. Atletico Madrid muxlislari kam O'zbekistonda, lekin ularni nima birlashtirib turadi deb o'ylayman. Ularni mana shunaqa katta o'yinlardagi Atletico'ning metin tartibli himoyaviy o'yini. Shunaqa jamoalar ham yashashi kerak. Bunaqa jamoalar chorak finaldan yarim finalga chiqishini tarafdori emasman, lekin yashashi kerak. Ko'rsatish kerak-da, mana shunaqa himoyaviy futbol ko'rsatib ham asabni o'ynab turib, qani 70-chi daqiqada ura olasanlarmi? Agar 70-chi daqiqagacha gol ura olmasalaring, 80-dan keyin ko'rsatamiz degan futbolni kimdir ko'rsatish kerak. Zamonaviy futbol. Ana shuni ko'rsatdi. Endi Vanda Metropolitanoda Liverpool bilan bo'lgan javob uchrashuvi sodir bo'lmasa kerak. Dastlabki daqiqalardan quturgan Atletico'ni ko'ramiz. Majbur. Bundan endi Manchester City qanchalik foydalanadi? Mehmonda urilgan golni qadri yo'q. Shuning uchun jamoalar quvnoqroq o'ynashyapti e'tibor berayotgan bo'lsangiz. Deylik, shu o'yinda agarda mehmonda urilgan gol bo'lganida, o'sha qadri bo'lganida o'tgan yillardagidek Manchester City juda ehtiyotkor o'ynardi. O'zi kecha ehtiyotkorlik bilan o'ynadi, lekin gol o'tkazib yuborsa ham gol uramiz degan fikrda o'ynadi-da. Va bu javob uchrashuvida rol o'ynamasligini bilib o'ynadi. Bu narsa mental jamoani hujumga bemalol chiqishini ta'minlaydi. Mana shu tomondan UEFA ga rahmat aytamiz. Vaqtida o'zi kechikib ham ketdi, vaqtida
mehmonda urilgan golning qadrini yo'qqa chiqarishgani uchun. Mana shu 1-0 Liverpoolning imkoniyati ko'proq albatta javob uchrashuvida, Manchester Cityning imkoniyati Liverpoolga qaraganda sal kamroq. Va o'rtada ular o'rtasida Angliya Premier Ligasining chempionatining final uchrashuvi bo'lib o'tadi. Oh. Shunda ko'ramiz endi. Kimning asablari joyida ekanligini. Endi Manchester City qarshisida himoyaviy o'ynaydigan Liverpool bo'lmaydi. Liverpool ochilib sochilib o'ynaydi. Liverpool ham himoyalanadigan jamoa qarshisida o'ynamaydi. Ikkalasi endi bu yerda shaxmat grossmeysterlar o'rtasidagi jangga aylanib ketadi. Kim to'pni berib qo'yadi? Shunaqa bo'lganki, City ba'zan berib turib yutib ketgan o'yinlari bo'lgan. Manchester City dunyoda to'p berib qo'yib yutib ketishi kerak bo'lgan o'yini yagona bo'lsa kerak shu Liverpool bilan o'yini. Boshqa uchrashuvlarda baribir to'p nazoratini o'ziga oladi. Seshanba mana shunday xotiralar qoldirdi. Baribir futbol tomonlama yomon bo'lmadi, lekin chorshanba oqshomi Assalomu alaykum azizlar. Qo'limda Megafull 1000 mahsulotlari turibdi. Tajribaga ega bo'lgan BioTime kompaniyasi tomonidan taqdim etilgan. Bu mahsulot tarkibida ko'pgina sog'lig'imizga foydali vitaminlar mavjud. Hamyurtlarimizga, ayniqsa sportchilarga tavsiya qilgan bo'lardim. Sportchilarni iste'moli masalasida ikki narsa muhim turadi. Birinchisi halolligi, ikkinchisi foydaliligi. Jismoniy yuklamalarga moslashishni tezlashtiradi. Mushaklar, suyak to'qimalari va bo'g'imlarda moddalar almashinuvini yaxshilab, ularni mustahkamligini ta'minlaydi va tetiklashtiradi. Mamlakatimiz nomini sport maydonlarida dunyoga taratayotgan sportchilarimizga tavsiya qilib qolaman. Foydasini ko'rishadi va bizga rahmat deyishadi. Salomat bo'ling.